hurmatli o'quvchilar. Men Kosonsoy tumani 28-chi maktab tarix fan o'qituvchisi Toshboy Javlon bugun sizlarga Amerika o'rta asrlarida mavzusida 1 soatlik dars o'tib bermoqchiman. Hurmatli o'quvchilar, ma'lumki sizlar o'tgan darsimizda TV orqali Hindiston mavzusini o'tgan edingiz. Biz mana shu mavzuni qanchalik o'zlashtirganingiz bilish uchun qisqa savol-javob orqali bilimingizni tekshirib olsak. Demak, boshladik. Birinchi savol: Dehli sultonligi qachon vujudga kelgan? Barakalla. 1206-yil. To'g'ri javob. Ikkinchi savol: Dehli sultonligiga kim asos solgan? To'ppa to'g'ri. Dehli sultonligiga Qutbiddin Oyboq asos solgan. 3-chi savol: Dehli sultonligi nechanchi yillarda mavjud bo'lgan? Barakalla. Dehli sultonligi 1206-1526-yillarda mavjud bo'lgan. 4-chi savol: Qachon Dehli sultonligining barcha hududlarida musulmonlar hokimiyati uzil-kesil o'rnatilgan? Albatta, bunga ham to'g'ri javob berdingiz. 12-13 asrlarda. 5-chi savol: Shamsuddin Eltutmish davrida qaysi hududlar bo'ysundiriladi? Barakalla. Shamsuddin Eltutmish davrida Panjob, Sind va Bengaliya bo'ysundirilgan. 6-chi savol: Dehli sultonligida yer egaligining asosiy shakli qaysi? To'ppa to'g'ri. Bu iqto edi. 7-chi savol: Qaysi Dehli sultoni shimoldan hujum qilgan Mo'g'ullar hujumini qaytargan? Afarin, bu Alauddin Xilji edi. 8-chi savol: O'zini Iskandar Zulqarnayn davomchisi deb atagan Dehli sultoni kim edi? Barakalla. Bu Muhammad Tug'luq edi. 9-chi savol: Xalq homiysi sifatida shuhrat qozongan Dehli sultoni kim? To'ppa to'g'ri. Bu Firuz Shoh Tug'luq edi. 10-chi savol: Amur Timur va Zahriddin Muhammad Boburga qarshi kurash olib borgan Dehli sultonlari kim edi? Diqqat qiling. Amur Timur qavs ichida A, Zahriddin Muhammad Bobur qavs ichida B ga qarshi kurash olib borgan Dehli sultonlari kim edi? Demak, buni ham zukko o'quvchilarimiz to'g'ri topdi. Demak, Amur Timurga qarshi kurash olib borgan Dehli sultoni bu Mahmud, Boburga qarshi kurash olib borgan Dehli sultoni bu Ibrohim Lodi edi. Hurmatli o'quvchilar, bugungi mavzuimiz Amerika o'rta asrlarida. Daftarga yozib olamiz. Yaxshi, yozib oldikmi? Markaziy Amerika davlatlarini quyidagi xaritada tasvirlab berilgan. Mana bu ko'rsatilayotgan davlat bu Azteklar davlati. Mana bu siyoh rangda berilgan davlatimiz esa bu Mayalar davlati edi. Bugungi rejamiz quyidagi rejalardan iborat. Birinchi reja xo'jalik taraqqiyoti, ikkinchi reja Mayalar davlati, uchinchi reja Azteklar davlati, to'rtinchi reja Inklar davlati. Demak, birinchi rejani boshlaymiz. Olimlarning fikricha Amerika qit'asiga dastlabki odamlar Shimoliy Osiyodan hozirgi Bering bo'g'ozi orqali Buyuk muzlik davrida bundan 40 ming yil avval o'ta boshlagan. Buni biz quyidagi xarita orqali tasavvur qilib olishimiz mumkin. Hurmatli o'quvchilar, quyidagi dunyoning siyosiy xaritasiga e'tiborimizni qaratamiz. Ma'lumki, Shimoliy Osiyo qit'asini Amerika qit'asi bilan Bering bo'g'ozi ajratib turadi. Demak, bundan 40 ming yil oldin Shimoliy Osiyodan mana shu Bering bo'g'ozi orqali Amerika qit'asiga odamlar ko'chib o'tishgan ekan-a. Amerika qit'asi aholisining asosiy mashg'uloti ovchilik va baliqchilik bo'lgan. Markaziy va Janubiy Amerikaning tog' va tog'oldi hududida dehqonchilik bilan shug'ullanuvchi Kechua, Maya, Aztek, Olmek va Toltek qabilalari yashagan. Amerika qit'asining shimolida itni,
janubida tuyasimon lamani boqishgan. Labbay. Lama qanday hayvon deysizmi? Demak, lamani bilmoqchi bo'lsangiz, quyidagi rasmga diqqatingizni qarating. Ko'rib turganingizdek, bular Janubiy Amerikada boqilgan tuyasimon lamalar hisoblanadi. Demak, davlat barpo etgan Amerika qabilalariga yuzlanamiz. Maya, Aztek, Kechua qabilalar o'rta asrlarda o'z davlatlarini barpo etishgan. Ikkinchi rejamiz bu Mayalar davlati. Markaziy Amerikaning Yucatan yarim orolida, hozirgi Meksika hududida qadimda Maya xalqlari yashagan. O'qchilar, mana bu chegara hozir kunda Meksika davlatiga to'g'ri keladi va mana bu ko'rib turganingizdek qizil chegirali davlatimiz bu o'rta asrlarda tashkil topgan Mayalar davlati. Bu esa Yucatan yarim oroli. Ma'lumki, geografiya fanidan olgan bilimingizga asoslanib, yarim orol deganda uch tomoni suvlik bilan tutashgan quruqlik bu yarim orol deb nomlanishini yaxshi bilsangiz kerak. Milodiy 1000 yillikda Mayalarda shahar davlatlar vujudga kelgan. Mayalarda hukmdorlar buyuk kishi deb atalgan. 3-chi rejamiz Azteklar davlati. Azteklar davlati xuddi Mayalar singari Markaziy Amerikaning hozirgi Meksika hududida joylashgan. Hukmdori Tlatoani deb atalgan. 12-chi asrda ko'l o'rtasidagi orollarda Tenochtitlan shahriga asos soladi va bu shaharni poytaxtga aylantirishadi. Azteklarda yer taqchil bo'lganligi uchun suzuvchi dalalardan foydalanishgan. Xo'jaligining asosini sug'orma dehqonchilik tashkil qilgan. Eng muhim ekin turi makkajo'xori bo'lgan. Keyingi rejamiz bu Inklar davlati. Janubiy Amerikaning An tog'lari yon bag'ridagi vohalarda Inklar davlati vujudga keladi. Kechua tillar oilasiga mansub Inklar 12-13 asrlarda Urubamba daryosi havzasida poytaxt Kusko shahriga asos solishgan. Inklar davlati hukmdori quyoshning o'g'li hisoblanib, oliy inka deb atalgan. Zukko o'quvchilar, qani bir solishtirib olsak, Mayalarda hukmdor nima deb atalgan? To'ppa to'g'ri, Mayalarda hukmdor buyuk kishi deb atalgan. Azteklarda hukmdor nima deb atalgan? Ofarin, Azteklarda hukmdor Tlatoani deb atalgan. Inklarda hukmdor nima deb atalgan? Barakalla, Inklarda hukmdor oliy inka deb atalgan. Ink atamasi keyinchalik zodagonlarning umumiy nomiga aylangan. Inklarda jamoalar yetishtirilgan hosilning 3/2 qismi davlat va ibodatxonalarga topshirilgan. Inklarda asosiy ekin turi kartoshka va makkajo'xori bo'lgan. Poytaxt Kuskoni viloyatlari bilan bog'laydigan uzunligi 15 minglab kilometr tosh yo'l Inklar tomonidan barpo etilgan. Yana shuni yodda tutingki, Inklarda o'rta asrlarda pochta xizmati yaxshi yo'lga qo'yilgan edi. Hurmatli o'quvchilar, bugungi darsimiz qisqacha mazmuni shulardan iborat edi. Endi daftarga uyga vazifani yozib olsak. Uyga vazifa: mavzu yakunidagi savol va topshiriqlarga javob yozish. 43-chi mavzu: Afrika xalqlari o'rta asrlarda mavzusiga o'qib, targ'allik ko'rib kelish. E'tiboringiz uchun tashakkur.